Havo mavjlarida ozodlikning chodir xayoli. Assalomu alaykum. Dasturni men Abdulla Iskandar olib boryapman. Voy, nima qilyapsiz? Voy, uyalmaysizmi? Uyalib o'zimga jabr qilmang. Aman jonida. Voy, siz yeb qo'ydingizmi? Voy, qo'y qo'yuvering. Voy, ism joyida. Voy, qo'ching. Sizni ko'rsam, ism yeb qo'yaman jon. Chodir xayolining bugungi sonida o'zbekistonlik kinoaktyor va rejissyor 41 yashar Ulug'bek Yo'ldoshev ijodiga nazar tashlaymiz. Shu kunlarda Rossiyada barchani o'ziga tortadigan film loyihasini amalga oshirayotganini bildirgan Ulug'bek Yo'ldoshev bugun studiyamiz mehmoni. Ulug'bek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xormang endi, mana odatda biz sizni ustozlaringiz haqida yozardik-da, Shuhrat aka Abbosov, Ali Hamrayev, Rustam Hamdamov, bu katta o'zbek kinosini metrlari. Endi ularni o'rniga kelayotgan o'sha xon taxta degan janrdagi kinochilarni toshi yengil unaqa-bunaqa deyishayotgan edi. Va ayni paytda mamlakat tashqarisida bir muvaffaqiyatli formatlarda ishlayotgan sizni aytishdi, mana Ulug'bek Yo'ldoshev bor deb. Shunga chiqdik. Xormang endi, o'zingiz haqida gapirib bering. Nimalar qilgansiz? Bilamiz, mana Belarusiyada serial suratga oldingiz, Rentovda ishladingiz. Hozir mana bilmadsiz, gapirib bersangiz. Rahmat, 500cha bo'ldi gapida. Rentov kanalda har qancha seriallarni suratga olib kelyapmiz. Mana undan oldin men O'zbekistonda O'zbek film kinostudiyasida, keyin telefilm kinostudiyasida o'sha Shuhrat akamlarga Abbosovga assistent bo'lib o'sha talabalik paytlarimda ishlaganman. Undan keyin bizda rejissyorlik dan dars beradigan Bahodir aka bor edi. Ahmedovlar o'sha olgan seriallarida, filmlarida, keyin tarixiy mavzuda bo'lgan filmlarda men ikkinchi rejissyor bo'lib ishlab kelganman. Tajriba orttirib o'zimga Sudxo'rning o'limi degan bir tarixiy, bir juda ajoyib bir serial olingan edi. 2004-2005 yillar shekilli uning seriali Buxoroda, lekin bu qanaqadir bir sabablarga ko'ra haligacha ham bu serialimiz tarixiy ajoyib ekran yuzini ko'rmadi hali. Bilmadim, endi hamma narsaning o'zining vaqti soati bo'lsa kerak. Endi qanaqa qilib nimadan O'zbekistondan tashqariga chiqib ketdingiz? To'g'ri, O'zbekistondan tashqariga millionlab odamlar chiqib ketyapti, bir mehnat qilay tashqarida debdi. Endi siz nimaga chiqib ketdingiz? Bilmadim, men yoshlik paytidan beri уже nima deydi, har xil maktabda o'qigan paytlarimizda o'sha Rossiyaga bizni nima deydi, pioner lagerlariga jo'natardi, arxivlarga borardik. O'sha yerdan kelib nima deydi, muhabbat qo'ygan bo'lsam kerak o'sha rus yiliga ketib qo'yganim deb ayta olmayman men mutlaq ketdim deb. Chunki ishlayapsiz endi, xo'p, o'sha yerda hamma ham ketgani yo'q, hamma ham borib kelib turadi. Endi sizni kinolaringizni ko'rdim, nima Ulug'bek, qarangda, mana sizni bir Vyetnam obrazida jonlantirishibdi, Vyetnamni rolini o'ylagansiz. Keyin shunaqa epizodik rollarda juda ko'p ishlatishgan sizni, bir tashqi qiyofangizdan foydalanib. Ayni paytda bir jurnalistik sohada ham ishlayapsiz, mana Nikas Safronov kabi rassomlar bilan suhbatlar uyushtiryapsiz. Bu odatda kinorejissyor kinorejissyor bo'ladi. Siz ham aktyor, ham kinorejissyor, ham jurnalist olib boruvchi kasblarda yuribsiz-da. Endi men nafaqat o'sha aytgan kasblaringiz bilan shug'ullanyapman, undan tashqari men operatorlik ham qilaman. Ozgina aytib qo'yishim mumkin. O'zim ham gazetalarda o'sha qisqa metrajli yoki bo'lmasa reportajlar syomka qiladigan bo'lsam, o'zim syomka qilishga majbur bo'lyapman. O'shani o'zganakina qilyapmiz, chunki bizga domlani Shuhrat aka Abbosovlar aytganlar, o'sha yigit kishiga 40 hunar oz bo'ladi, lekin rejissyor bo'lsangiz hamma narsani, hamma kasbni bu kino sohasi ichidagi bilishlaringiz shart. O'shani ozgina Vyetnam rolida o'ynaganim sababi bizda o'zbek filmida juda ajoyib bir aktyor bo'lardi, Talgat Nigmatullin degan, xuddi o'shanga o'xshash bir mos, bir karate bilan shug'ullanadigan aktyorlarni axtarib, bir eshitishimcha keyin где-то 20-30 ta aktyor nima qilgan ekan o'sha meni o'ynagan rolimga, xuddi Talgat Nigmatullinni o'g'illari ham proba bergan ekan o'sha rolga, keyin nimagadir kelib meni olishdi, bilmadim. Endi kinoni ko'rdim. Kinoda siz juda ko'p karate priyomlarini ishlatgan. Sizda o'z karate bilan shug'ullanasizmi yoki o'rningizga boshqa kaskadyo o'ynab berdimi? Yo'q, hamma murakkab rollarimni, o'sha nimalarni, tryuklarni o'zim qilganman. Chunki bir paytlari
Bir bilan pakana filmda oynagan paytda Jahongir aka Qosimov taklif qilgan bir necha filmlariga, o'sha 12-chi kvadrat, Bir bilan pakana yana bir filmlarga taklif qilgan, o'sha paytlarda men Rossiyadan borib, Toshkentga syomkaga tushib, o'shanda aytardi, Ulug'bek, men senin sog'lig'ing bilan riskavat qila olmayman, chunki bizda kaskadyorlarimiz bor, o'zlari qilishuv uchun ishni yo'q, Jahongir aka men o'zim qilaman deb o'sha murakkab syomkalarda hammasini o'zim ijro qilib berganman rollarni. Endi mana bu Belarusiyada o'sha serial ishlaganingiz, keyin Rentovda ishlaganingiz haqida gapirib bersangiz, chunki bilasizmi Ulug'bek, juda ko'p o'zbek muhojirlari ko'cha supuryapti, yer qazyapti, uy quryapti deymiz, lekin shunaqa serial olayotgan kinorejissyorlarimiz bor, ya'ni bizlar ijodiy Tvorskiy o'zbek deydiku, ijodiy muvaffaqiyat qozongan o'zbeklarimiz bor, o'shan qatorida qo'yamiz sizni. Qanaqa bo'lgan mana shu serial ishlash jarayoni, kino studiyada motor deb aytish huquqini qanaqa qo'lga kiritdingiz? Endi bunga ham birinchidan o'sha Shuhrat aka Abbosning birga o'qigan o'sha paytlarda ishlagan Georgiydan mayli sababchi bo'ldi, keyin undan tashqari O'zbekistonda taniqli bo'lgan Yusuf Roziqov, Rustam Urazayev, Rustam Akasagullayev, yana bir qancha aktyorlar o'sha rus tilida aytganda rekomendatsiya deydimi? Tavsiya. Tavsiya bergani uchun. Tavsiyami yo tanish bilishlik bo'ldimi endi? Yo'q, tanish bilish emas. Hafta biografiyasini topshirgan paytimda Yuriy Popovich degan rejissyor bor edi, oyali ham bor. 15 ta rejissyorlik nimasiga 15 ta kandidat bor. O'sha kandidatlar ichida mening kandidatim Ulug'bek Yo'ldashev, Toshkent teatralni instituti rejissyor fakultetini tugatgan master Shuhrat Abbosov degani. O'sha raz сразу meni taklif qilib, nimaga sen Abbosovni o'qiganmisan? Yemez, qatarsan tanisiz siz Abbosovni desa, yo'q, men unda 83-yinchi yillari birga ishlaganman, o'sha kino shu ham sababchi bo'lgan. Ya'ni yaxshi odamlarning sharofati bilan deydi o'zbeklar. Mana Shuhrat aka o'zi yaxshi odam, o'shani. Xo'p, endi qanaqa bo'ldi ish jarayoni, qanaqa bo'ldi? Ishlayapmiz. 50 ta seriya juda ajoyib serial qilib berganmiz Telek Mir telekanaliga, o'shanda men rejissyor postanovchik bo'lib ishlaganman. Keyin undan tashqari har xil seriallarni o'sha RenTV kanalida ketadigan soat 2dan to 7-8larigacha bo'ladigan seriallarni hammasini biz nima deydi, surat syomka qilib o'sha o'zimizning aktyorlarimizni mana Javohir Zokirov ham o'ynab bergan, keyin tekis aktyorlarimiz O'zbekistondan kelganlar ko'plari tushgan bizga. Endi niyatimiz bor, har bir nima deydi, soldat qaysi bir. Ha, shuni so'ramoqchi endi Ulug'bek, qarangda, siz olgan o'sha ertalab 8dan 11 gacha bo'lgan seriallarni bizni hurmatli do'stlarimiz aytadiki, koshki shu seriallarni olmasa edi yok o'sha olgan rejissyorni qo'li sinsa edi iloyim deb aytishadi, juda jo'n deyishadi. Bular endi art house kino tarafdorlarida, bilasiz kimlar haqida gap ketayotganini, ustozlarimiz Shavkat Abdusalomov, Rustam Hamdamovlar mana bu katta ma'nodagi san'at kinolarini olishadida. Shu ma'noda shu o'shanaqa uydagi xotinlar ko'radigan bir jo'n kinolarni olish erishib bo'lmaydi sizga. Agar Shuhrat Abbosov suratga olgan Olovli yo'llar ham serial bo'ladigan bo'lsa, hozirgi mana bu seriallar mutlaq farq qiladi-ku bundan. Albatta farq qiladi. U osmon bilan yercha farq qiladi, chunki bu seriallar hozirgi olayotgan faqat ekran nimasini to'ldirish uchun, setkani to'ldirish uchun. Setkasini to'ldirish uchun. Bu nimada na voqelik, na dramaturgiya, na majide boshqa nimasi ja kam bu fikringizga juda qo'shilaman, chunki bizda mendan tashqari yana 8 ta rejissyor ishlaydi. Bu fikrlarimiz hammamiz, ular ham katta rejissyorlarda o'qigan rejissyorlar, ammo lekin qanday siz aytganday biz ko'cha supurishga nima qulbimiz yetmaydi, borolmaymiz u yerda, balki mosh kamdir shunga, shuning uchun biz. Xo'p, endi boya gapingizga qaytsak, ya'ni kasbimizdan chiqishib ketmas, qo'limiz kasbimizdan chiqishib ketmaslik uchun o'sha ishlarni, aktyorlar bilan ishlashni, boshqa nimalarni syomka jarayonida bo'lib turishimiz shart. Nafaqat Rossiya kanallarida, O'zbekiston kanallarida ham to'rt qilib yotdi serialar. Ulardan men 30 seriyasini qilganman, Qaldirg'ochlar yana qaytadi degan serialda ishlaganman juda. Endi boya gapingiz, ya'ni general bo'lishni orzu qilmagan soldat yo'q degan gapni aytgandingiz, endi qanaqa orzularingiz bor? Anna Karenina olmoqchimisiz, urush va tinchlikmi, muhabbatmi? Anna Karenina
Yo yo, Anna Karininaga uje kech qoldi shekilli. Mana uje hozir Karin Shahnazarov ishni boshlab yubordi. Anna Karininaning yangi bir o'zicha talqiniga. Bizda o'zimizning Shuhrat akam bilan birga yozgan ajoyib bir ssenariyamiz bor. O'shani bir gavdalantirishga harakat qilyapmiz mana. Nima haqda yani? Ikki og'iz gap bilan. O'zbeklarda shunaqa maqol bor. Issiq suvga kuygan odam qatuqni ham ushlab ishlaydi, ichadi deb. Og'zi kuygan odam qatiqni ham, yo'q, sutdan kuygan odam qatiqni ham. Og'zi kuygan odam qatuqni ham ushlab ichadi. Shunaqa bo'lgan voqea bo'lgan, O'zbekistondan ham bir juda ajoyib ssenariy yozgandim. Qanaqadir bir kino afyoralar sifatli o'sha ssenariyni o'g'irlab ketishdi va film ham qilishdi. Bachkana film bo'ldi, ijtimoiy ham bo'lmadi. Ya'ni oldindan bir narsa aytmoqchiman siz, ya'ni to'ydan oldin nog'ora chamoqchiman siz. Tushundim sizni. Xuddi shunday. Chunki bu chodirxona xayol ko'rsatuvini 10 milliondan ortiq tomoshabinlar ko'rishadi. Bulanchida rejissyorlar, prodyuserlar, boshqalar eshitishadi. Xohlamaymanki, shu meni g'oyamdan kimdir foydalanib qolishiga. Xo'p, mayli, endi gap aylanib o'sha O'zbekistondagi kino industriyasini mana afyoralar qo'liga tushdi dedingiz. Men bir maqola yozib kelaman. Masalan, eng yangi informatsiyalardan bittasi yaqinda o'sha O'zbek kino milliy agentligini bosh buxgalteri ishdan bo'shadi. Bizaga intervyu berdiki, men boshqa ishlay olmayman, qamalib ketishdan qo'rqaman dedi. Juda katta o'g'irliklar. Undan oldin o'sha Qo'rg'oshin filmini kino prodyuseri to'lagan aka o'zini osuvdi. Ya'ni bu qanaqa bo'layapti? Nima uchun? Bir tarafdan aytayapmiz, o'zbek kino bu sifatsiz mahsulotlar beryapti. Qaynona kelin, bemaza askiya, juda bir xunuk kadrlar qilyapti, yomon kinolar qilyapti deyapmiz. Ikkinchi tarafdan bu davlat bergan mablag'larni, grantlarni katta miqdorda o'zlashtirish ketayotgan ekanda. Nechi qanaqa hozir prokuratura nima olyapti, taftish olyapti yani o'zbek kinoda. Nima deysiz bu? Nega bu tuzalmas kasalga duch bo'lyapti? Rahbarlar almashdi bu 4 ta 5 ta, lekin tuzalmayapti. Nimaga unaqa deb o'ylaysiz? Davosi nima bu o'zbek kinoni? Davosi men bir nima deyishga hozir ojizman. Nima deydi? Korrupsiya o'zbek tilida. Poraxo'rlik. Poraxo'rlik, pullarni uxlatish, o'sha davlat bergan pulni, grantni masalan 1 million berilsa, o'sha faqat 100 mingga kino olinadi. Xuddi shunaqa. Masalan, juda ajoyib bizda yosh rejissyorlarimiz yo'q emas. Yosh aktyorlar, juda talantli aktyorlarimiz bor, yo'q emas. Chunki biz ko'rib, o'zi nima qilib qolganmiz, o'rganib qolganmiz. Xuddi Obid aka Asamov aytganlaridek, muhabbat bo'lsa Adiz Rajapov, komediya bo'lsa Murat Rajapov faqat syomkalarga tushadi degandek. Ulug'bek, bilasizmi, men bu mavzuni, bu savolni hammaga beramanda. Mana Gulchehra opa, Jamilova bilan gaplashganimda tutab ketadi. Opa aytadiki, chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin, ashulachilar kino qilmasin deb bechora nima qiladi? Nima deysiz endi? Yo'q, Gulchehra opamlar to'g'ri gapiradilar. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. Bunaga deganda hozir juda o'sha ashulachilar ham, trolleybus haydovchilari ham bitta 10 so'm 5 so'm pul topsa ham kino qilaman deb kino rejissyorlik qilayotgan. Men o'zim shu bir avtorlik ko'rsatuvim bor Ustavarus degan kanalimda. Suhbat qilgan paytimda o'sha xalq artistlari bilan kelgan paytda, Rossiyaga kelgan paytlarida suhbat qilgan paytlarimda aytganlar, Shuhrat aka Yirgashev, keyin Rustam aka Sagdullayev, keyin Ulug'bek Qodirov bilan suhbat qilgan paytimda, ko'p jurnalist sifatida aytyaptiki, hozirgi olayotgan rejissyorlar na o'zining ssenariyasidagi g'oyasini, na aktyorlarga beradigan nima deydi vazifani, nima o'zining aytmoqchi bo'lgan bir nimasi deydi rejissyorlik bir so'zi o'ziga berilgan yo'q, bilishmaydi. Siz aktyorsizu, mana shuni qilib bering, bo'ldi, ketavering soqqangizni olib, shu bo'lishini shu o'sha chunki bunaqa Gulchehra opaga o'xshagan yana ko'p ko'p mashhur o'zimizning sevimli el sevgan, yurt sevgan aktyorlarimiz nimaga hozir ishsiz o'tirishdi? Mana Obid aka Yusuf, bo'lmasa Ali Hajjayev, yana bir necha aktyorlarimiz o'sha sifatdan ham, kamera solinganlik sifatida ham ozgina syomka jarayonida, yana bo'lmasa kamdan bir filmda tushganman, o'tirib gaplashganmiz. Ulug'bek, hozirgi rejissyorlar nima deydi taklif qilishadi, sizni deydi yetim itga o'xshab tashlab qo'yishadi. Aytaman desangiz gap ko'p. Gap ko'p, nima deydi gap ko'p. To'g'ri,
yuragingiz ham achinadi. Nima bor Shuhrat aka, bilasizmi, har bir filmda o'zining fabulasi bo'lishi shart. Nima deb o'zbek tilida nezigi bir ip bilan qizil ip o'tishi kerak. Endi boshida mana kino degan narsa boshidan oxirigacha qizil ip o'tishi kerak, keyin kulminatsiya bo'lishi kerak, dialog, konflikt, xo'p. To'g'ri-da. Yaqinda O'zbekistondagi bir aloqa vazirligi, oldingi aloqa vazirligi, hozir texnologiyalar degan qanaqadir vazirlik bo'lgan, o'shani monitoring markazi Bollywoodda olingan Ishani degan o'sha senga oshiqman degan filmni xulosasini berdi va bu narsa nima deb optashaldi, serkada optashaldi yoshlar televiziyasini. U xulosada aytayaptiki, bu filmda salbiy qahramonlar bor ekan, yomon odamlar bor ekan, o'shalarni ko'rib odamlar yo'ldan o'tishi mumkin degan xulosa bergan. Endi har bitta kinoda salbiy qahramon bor-ku, o'tgan kunlarda Xomid bor, Otabek obrazi bor. Ya'ni shusiz bo'lmaydi-ku, ya'ni bu narsaga nima deysiz, ya'ni kinoga buni qaralash. Albatta, salbiy qahramon bo'lmasa bu dramaturg asar yaratilmaydi-da. Bu asosiy o'sha ijobiy qahramon, salbiy qahramon o'rtasida bo'ladigan bir dramaturg bu. Ya'ni faqat ijobiy qahramonlar bo'lsin degan bir orzuga nima deysiz, ya'ni? Bo'lmagan gap bu, Shuhrat aka, chunki bizda bitta odamga yoqmasa bu ko'rsatayotgan serial Bollywoodda nima yomon seriallar qilishadimi? Butun O'zbekistondan tashqari Pokiston, Xitoy, boshqa mamlakatlarda ham, Argentina, Meksikalarda ham bu ko'rsatilgan serial. Butun Osiyo mamlakatlarida. Nimaga kelib bitta kinonikning xotinigami, nevarasigami yoki bo'lmasa yana bitta nimalarigami yoqmagan bo'lsa, o'sh hammasini yopib tashlash kerak. Naqa bo'lish kerak emasdi. Turkiya davlatida serial ishlab, 1 milliard dollarga yaqin foyda keltirish istiqbollari haqida gapirila boshladi. Muhtasham 100 yil seriali, boshqa seriallar hozirgi kunda Latin Amerikasida ham sotilayotgan ekan. Ya'ni O'zbekiston ham juda bo'lmaganda Markaziy Osiyoga seriallar yetkazib beruvchi katta industriya bo'lib, o'sha paxta pulla deb o'tirmasdan katta foyda keltiradigan sohaga aylantirish mumkinmi? Albatta, albatta mumkin. Buncha faqat xohish kerak. O'sha katta nima deydi, raislarning xohishi kerak va ozgina bo'lsa ham kinochilarga, rejissyorlarga, dramaturglarga faqat sevgi muhabbat to'g'risida emas, boshqa hayotiy mavzular bo'yicha ham ozgina bo'lsa ham erkinlik berish kerak, o'sha nima yaratib berishga. Senzura kamroq bo'lishi kerak. Umuman yo'q bo'lsa ham juda ajoyib bo'lardi, lekin ya'ni erkinlik, xohish va erkinlik kerak. Pulchi? Aha, pul bo'lmasa bu ham bo'lmaydi. Hozir kelgan paytda bizda oldingi paytlarda, sovet tuzumi paytlarida bu kino sohalariga davlat katta miqdorda pul ajratardi. Hozir endi nima deydi, industrial vek, globalizatsiya asrlarida bu har bir qadamimiz hozir pul bo'lib ketgan. Chunki kino olish uchun ham pul, serial olish uchun ham pul, set casting aktyorlarni nima taklif qilish uchun ham pul. Shunaqa kerak, albatta. Bu puli bor pul topadi, puli yo'q dardisar topadi degan bir maqol borku o'zbeklarda. Endi ozodlikni tinglovchilarga tilaklaringiz Ulug'bek Yo'ldoshevni, yosh kinorejissyor, kinoaktyor, Rossiyadagi boshlovchi jurnalist. Tilaklarim doimo sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin, yo'llari oq bo'lishsin, bosgan qadamlari hammasi pok bo'lsin degan bir tilaklarim bor tomoshabinlarga, eshituvchilarga. Rahmat, omon bo'ling. Demak, o'zbekistonlik kinorejissyor, Rossiyada mehnat qilayotgan kinorejissyor Ulug'bek Yo'ldoshev, 41 yasharlik kinorejissyor. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Rustam Hamdamov, Shavkat Abdusalomov, Ali Kamurayev, Temurbek Membedov kabi o'zbek kino maktabi tamoshachilari ortidan Rossiya kino dunyosini zabt qilayotgan Ulug'bek Yo'ldoshev Xorazm viloyati Urganch shahrida tug'ilgan, Toshkentdagi teatr va rassomchilik instituti rejissyorlik fakultetini tugatgan Yo'ldoshev avvaliga Deva Pakana, Parvona filmlarida aktyor sifatida o'zini sinadi, keyin esa 21 asr Xo'ja Nasriddini, Qaldirg'ochlar qaytadi kabi filmlarda rejissyor sifatida qatnashdi. Ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. Mamlakat tashqarisida yashayotgan o'zbeklar turmushining turli qirralarini yoritadigan dilxiroj sahifasi. Kick
Tinglaganingiz Afg'onistonlik keksa o'zbek qo'shiqchi Muhammad Cho'bosh ijro etgan ohangdan qisqa bir parcha edi. Muhammad Cho'bosh hozir taqriban 70 yoshida. U keksayganiga qaramay hali ham to'y tomoshalar hamda do'stlarining davralarida qatnashib qo'shiq aytadi. Kechdan ertagacha ohang ijro etib charchamaydi. Bir nafas qulib qo'y, bir xabarni olib qo'y. O'ltiganin og'ala bilmasayiz bilib qo'y. Muhammad Cho'bosh Afg'onistonlik mahalliy o'zbek xonandalar orasida o'ziga xos yo'nalishga ega. Shuning uchun bo'lsa kerak, o'ziga xos muxlislari ham bor. Afg'onistonlik o'zbeklar rahbari General Do'stum ham Muhammad Cho'bosh ohanglarini ko'p yoqtiradi. Gohida Do'stum uni chaqirtirib, jonli konsertini tinglaydi. Afg'onistonlik o'zbek yoshlardan Bobur Oydin Muhammad Cho'bosh qo'shiqlarini keksa o'zbeklar orasida tarafdorlari ko'pligini aytadi. Muhammad Cho'bosh o'zi Oqcha Jaljon viloyatining Oqcha ovulida tiriklik qiladi. O'zi keksa, ya'ni yoshi ham baland ketgan, hanuz ham yoshlardan ko'ra uni tarafdori ko'p albatta keksa kishilar orasida va to'yda va shunday xushlik mahfillarga va marosimlarga, ayrim ehtifollarga uni afg'onistonlik o'zbek va turkmanlar chaqiradilar. Ya'ni Muhammad Cho'bosh hozir tarafdori ko'pdi. Ozodlikning chodir xayoli uchun Kobuldan Olim Ko'hkan. Qizil halma ko'rinar bog'lar tomon, buzgani qo'ymas mani bir bog'ibon. Men qo'rqaman bir qorong'i kechada, bir qizil halma uchun bo'lsam yomon.